Katta yutuqlarga erişish uchun boy oilada tug'ilish shart emas. Boy oila sizga boshlang'ich resurs sifatida yordam berishi mumkin. Ya'ni, misol uchun o'qishingizga imkoniyat bor. Misol uchun o'rtacha oiladan ko'rasiz, boy oilada bo'lsangiz, sizda nima bo'ladi? Ota-onangizda resurs bo'ladi. Sizni o'qishingizga, sizni o'sha moddiy ta'minotingizga qanaqadir yordam berishga. Lekin siz shaxs sifatida o'zingiz individual o'smasangiz, agar shu resurslardan oqilona foydalanilmasa, u xot boy oilada bo'ladimi, o'rta oiladimi yoki kambag'al oiladimi, uni kelajagida foydasi yo'q bu narsani. Chunki mana aniq tahlillar, analizlar bor. Amerikadagi boy oilalarning farzandini va Rossiyada boy oilalarning farzandini tahlil qilganda Amerikadagi boy oilalarning boyliklari keyingi farzandiga, farzandidan uni farzandiga o'tish holati ko'p bo'lgan. 90-95% boylik ketma-ket, ya'ni farzandda farzand avloddan avlodga o'tish holati bo'lgan. Rossiyadagi boylarni tahlil qilganda naborot, ikkinchi avlodda uzi boylik yo'q bo'lib ketgan. Boyliklarni talon-taroj bo'lishga sababchi bo'lgan. Nimaga? Amerikada boy oilalar o'zini farzandiga faqat ilmini yaxshi ilm olish uchun pul sarflashga tayyor. Butun hayotidagi hamma orzularini olib bermas ekan. O'zing pul topgin, o'zing boy bo'lgin. Bu men boy bo'ldim, lekin bu meni boyligim deb qaror ekanda, faqat uni yaxshi institutlar, yaxshi universitetlar o'qish uchun pulisini ayamas ekan. Lekin Rossiyadachi sen, men qiyinchilikda boylikka erishdim, endi bolam sen qiynalmagan deb uni hamma mashinasini ham, uyini ham uylantirib ham qo'yar ekan, qo'ygan ekan. Natijada o'sha farzandlar nima deydi? Hayotga bo'lgan qiziqishi, bir intilishi, motivatsiyasi tushib ketgan, yo'q. Va buzilish holatlari sabab bo'lgan. Mana shu narsalar ko'rsatadiki, aynan boy oilalarda tug'ilgan bilan kelajakda hayotda yaxshi ani o'zini o'rnini topadigan inson bo'lish kafolatlanmagan. U o'sha boy oilaning ota-onasi nimasiga sarflashiga bog'liq. Bolani agar tarbiyasiga, ta'limiga faqat pulini sarflagan bo'lsa, unda u imkoniyati da bo'ladi. Lekin uni faqat bizdagi men ko'rgan qiyinchilikni farzandim ko'rmasin deb uni hamma orzu-havaslarini sotib olishga bo'lgan yo'naltirilgan bo'lsa, u hech qanaqa hattoki ming boy oila bo'lsa ham yaxshi natijaga erishmasligi mumkin.